Avvalambor assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun biz Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universiteti iqtisodiyot fakulteti iqtisodiyot yo'nalishi talabalari, birinchi bosqich talabalari Adiblar xiyoboniga tashrif buyurdik. Tashrifimizdan asosiy maqsad 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan bu yerdagi adiblarimizni yanada yodga olish, ularning asarlarini ommaga tanitish maqsadida tashrif buyurdik. Hozir sizlar bilan Abdulla Oripovning she'rlari bilan tanishib chiqamiz. Biz bilamizki, Abdulla Oripovning she'rlari har bir inson uchun juda ham qadrli, chunki biz she'rlarni o'qish orqali ham ma'naviy tomonlama tarbiyalanganimizni o'zimiz ham bilmay qolamiz. Chunki insonni vatanparvarlikka, kamolotga yo'llaydigan she'rlar yozib ketganlar. Hozir shu she'rlaridan namunalar aytib beraman. Abdulla Oripovning Inson hurmati she'ri. Soqoli ko'ksiga tushsa ham garchand. Inson atalmagay masalan serka, odamlik hurmati shunchalar baland, uni uraverma har safar yerga. Buguncha emaklab yurgan shu jujuk ertaga kashf etadi balki dunyolar. Tiriklik sen bilan barham topmas yo'q, hamisha oqadi oqqan daryolar. Irg'it jaholatni aqlga yuz tut, bunchalar e'tiqod qo'yma jabriga. Bir kuni ko'z yumsang, seni ham el yurt boshida ko'tarib eltar qabriga. Keyingi she'rimiz ogohlik she'ri. Qora kunlar keldi ko'hna diyorga. Ustoz yig'lay ayladi xitob. Mayli suvga oqsin, singsin devorga, nodonning qo'liga tushmasin kitob. Yengdi ma'rifatni manfur jaholat, O'zbekda qatag'on davri boshlandi. Qodiriy muxlisi qilindi g'arat, cho'lponni o'qigan otib tashlandi. Yillar o'tib ketdi, ozodmiz shukr. Lekin sen ogoh bo'l ma'rifatli jon, hali tirik yurar kalamush qurg'ur, ko'zlari yiltillab turibdi sichqon. Keyingi she'rimiz sog'inch she'ri. Parchagina bulut, cheksiz osmon, adir ortidagi yolg'iz oyoq yo'l, barcha tashvishlarni unutib shodon, qaytkim kelayotir qoshingga butkul. Qismat mayin ichdim, achchiq va taxir, to'ydim ehtirosning samoviy kuchun. Dunyoda odamzod yashamas axir, faqat irodasini sinamoq uchun. Parchagina bulut, cheksiz osmon, adir ortidagi yolg'iz oyoq yo'l, barcha tashvishlarni unutib shodon, qayta olsam edi qoshingga butkul. Mana azizlar, Abdulla Oripovning she'rlari bilan tanishib chiqdik. Har bir she'rlari chuqur ma'noga va mazmunga ega. Va bu bog' haqiqatan ham chiroyli. Bu yerda boshqa adiblarimiz ham haykallari bor. Juda ham ajoyib manzaraga ega. Sizlarga ham bu joylarga tashrif buyurishni tavsiya qilgan bo'lar edim. Bugungi aytmoqchi bo'lgan so'zlarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.